Qur'on tartili. Boshlang'ich Qur'on ta'limi. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahillazi anzala ala 'abdihil kitaba wa lam yaj'al lahu 'iwaja. والصلاة والسلام على سيدنا محمد المصطفى وعلى آله وأصحابه ومن والاه. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. محترم عزيز قرآن مخلصları. الله سبحانه وتعالى'nın yardımı ile bugün Kur'an tertili dersliğinin 7. dersini öğrenemiz. Bu derste biz ra ve za harfleri hususla tohtalamız. Hem de ra undaşı va za undoshi bilan tanishamiz. Darsdagi tayanch so'z va atamalar quyidagilardan iborat. Til oldi yuzasi. Til uch yuzasi. Milk. Yuqori old tishlar, ya'ni kurak tishlar. Pastki old tishlar. Tafhim va tarqiq. Ro va za harflari. Ro va za harflari shaklan bir xil, doimo bir xil yoziladi. O'zidan oldingi harfga bog'lanishda ham, ulanishda ham, keyingiga ulanmaslikda ham hamma joyda shakli bir xil yoziladi. Faqat bu ikki harfning orasini ajratuvchi omil bu za harfi ustidagi nuqta hisoblanadi. Ammo ularning tovushlari tamoman boshqa-boshqa tovushlar, ya'ni boshqa-boshqa bir-biridan tamom o'zgacha tovushlarni ifoda etadi. O'tgan darsda biz birgina undosh, hamza undoshi bilan tanishgan edik. Bugun mana yana ikkita undosh, ro va za undoshlari bilan tanishamiz. Ro undoshi. Ro undoshi til oldi yuzasining milkka oldidagi yuqori ikki tishning milkiga yopishgudek titragan holda urilishi natijasida va mana shu urilganda hosil bo'lgan tirqishdan havoning oqib o'tishi natijasida hosil bo'ladi. Mana suratda ko'rishingiz mumkin, suratda ro undoshida havo oqimi strelka bilan ko'rsatilgan va og'izni oldi tomondan olingan suratda esa ro undoshining tilning titrashi jarayonida ochilgan tirqishdan hosil bo'lishi mana bu yerda ham strelka bilan ko'rsatilgan. Ro undoshini aynan mana shu mahrajdan aytishga odatlanish kerak. Mana shunda u tiniq aytiladi va undagi ijro etilishi lozim bo'lgan qoidalarining ado etilishi oson kechadi. Oldingi darslardan birida esingizda bo'lsa, ro undoshi ayrim o'rinlarda yo'g'on talaffuz etilishi, ya'ni istilolarini singari til orqasini ko'tarib, halqum biroz toraygan holatda talaffuz etilishini. Natijada undan so'ng kelgan a va cho'ziq a unlilari yo'g'onlik kasb etib olishini aytib o'tgan edik. Ro undoshi aynan qaysi o'rinlarda yo'g'on, qaysi o'rinlarda ingichka o'qilishi haqida Alloh nasib qilsa qo'llanmaning ikkinchi bosqichida batafsil to'xtalamiz. Lekin undan xulosa qilib qisqacha aytganda, ro undoshi fatha va zamma harakatlarining ta'sirida bo'lganda yo'g'on aytiladi. Ya'ni o'zi fathali va zammali bo'lsa, yoyinki o'zi sokin bo'lib fatha zammadan so'ng kelsa yo'g'on aytiladi. Masalan, ro, ru, ar, ur kabi. Endi agar u kasraning ta'sirida bo'lsa, ya'ni i unlisining ta'sirida bo'lsa, bu degani o'zi kasrali bo'lsa, yoyinki o'zi sokin bo'lib, kasradan so'ng kelsa, bunda u ingichka oddiy aytiladi. Ro undoshining yo'g'on talaffuz etilishi istilohda tafhim deb yuritiladi. Tafhim bu yo'g'onlatish, semirtirish degani. Ya'ni ro yo'g'on aytilganda til orqasi ko'tarilib, tovush tanglayiga urilib o'tib, yo'g'onlik kasb etgani uchun uni aynan mana shu holatni tafhim deb atalgan. Aksincha yo'g'onlik hosil bo'lmay, oddiy aytilganini ingichka aytishni tarqiq deb
yürütüledi. Mana sizga havola qilinayotgan ushbu suratda roning talaffuzida tilning holati qanday bo'lishi ko'rsatilgan. Mana tafximli roda, ya'ni roni yo'g'on aytilganda tilning orqasi yuqori tanglay tomon ko'tariladi. Halqum biroz toraygan. Mana halqum biroz toraygan. Tarqiqli roda, ya'ni ro ingichka oddiy aytilganda esa bu holat yo'q. Halqum o'z holicha turibdi, tilning orqasi ham ko'tarilmagan o'z holicha. Lekin bu yerda e'tibor berish kerak, roning mahraji ikkala holatda ham bir, ya'ni bitta joydan aytiladi. Mana shu holatni unutmaslik kerak. Ko'pincha ko'pchilik kishilar roni masalan yo'g'on aytganda tilni ichkariga tortib yuborishadi. Ro tarzida. Bunda ro undoshi tiniq chiqmay qoladi va mahraji o'zgargan bo'ladi. Bu albatta xato hisoblanadi. Keyin ichkaridan aytilsa, til ichkariga tortilib ketib qolsa, bunda roning tilning orqasini ko'tarish qiyin bo'lib qoladi. Ya'ni o'z mahrajidan aytilmasa, tilning orqasini harakatda faol bo'lishi, demak, tuslashib qoladi. Ro undoshidagi bu titroqlik faqat mana shu ro undoshida bor xolos. Shuning uchun bu undosh yagona titroq tovush hisoblanadi. O'zbek tilida ham yagona titroq tovush r undoshi, arab tilida ham yagona titroq tovush ro undoshi hisoblanadi. Shu o'rinda yana bir nuqtani eslatib o'tamiz. Ro undoshini tilning oldi yuzasidan deb aytganimiz, mana oldi yuzasini oldinda mahrajlar bilan tanishganda alohida nuqta bilan ko'rsatilgan. Bu o'rindan tilning aynan mana shu joyidan faqat ro undoshi hosil bo'ladi. Boshqa biror undosh bu o'rindan hosil bo'lmaydi. Boshqalari tilning uch yuzasidan hosil bo'ladi. Tilning uch yuzasidan sal ichkariroq joyi esa bu tilning oldi yuzasi. Ro aynan mana shu joydan hosil bo'ladi. Tanglayda esa demak milkdan chiqadi. Ro undoshning talaffuzida hosil bo'ladigan eng ko'p uchraydigan xatolardan biri bu roning titroqlik xususiyatini ko'paytirib yuborish hisoblanadi. Masalan, ar deyilganda, xususan sokinlik bo'lganda mana ar deb aytish bo'lsa, bunda ro ko'payib ketadi. Titrash bo'lish kerak, lekin o'z me'yorida bo'lish kerak. Me'yordan oshib ketsa, bir emas, bir nechta ro talaffuz etilgan bo'lib qoladi va bu xato hisoblanadi. Tajvid ilmi ulamolari aynan mana shu xatodan saqlanishni ta'kidlab keladilar. Endi ro undoshi ustida mashg'ulot qilishga o'tamiz. 7-chi mashq. Ro. Ri. Ru. Ar. Ir. Ur. Ro. Ri. Ru. Ar. A. Ar. I. Ar-u. Endi ushbu mashqni takroran biroz chaqqonroq suratda o'qib chiqamiz. Ro. Ri. Ru. Ar. Ir. Ur. Ro. Ri. Ru. Ar. A. Ar. I. Ar. U. Ro undoshining tafxim va tarqiq sifatlarini ijro qilish uchun o'zlashtirib, yaxshi o'zlashtirib olish uchun ayrim so'zlarni qayta-qayta takrorlab mashq qilish kerak. Masalan, ro
ro, ro, ri, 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 ru, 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 ir, ir, ur. Mana shu so'zlarni qayta-qayta takrorlab, iloji bo'lsa oynaga qarab mashq qilsa bo'ladi. Chunki ro til oldida hosil bo'lgani uchun uning mahrajini oyna bilan ham kuzatsa bo'ladi. Mana shundoq mashg'ulot bilan ro'ni o'z mahrajidan aytilgandek talaffuz qilishga o'rganilsa, inshaalloh maqsadga muvofiq bo'ladi. Shu bilan birga ro'ning tafximini ijro qilishda ozgina mehnat mashaqqat kerak. Chunki bizning o'zbek tilida bunday tilning orqasini harakatlantirib aytiladigan nutq tovushi o'zi yo'q. Demak, bu hodisa bizga yangilik. Lekin bitta ikkita undoshda mana shu hodisani, mana shu sifatni ijro qilib olinsa, inshaalloh boshqalarida o'z-o'zidan oson kechadi. Navbatdagi undosh za undoshi. Za undoshi til uch yuzasi, yuqori kurak tishlar, ya'ni old yuqori oldi tishlar, kurak tishlarning ichki tarafiga yaqin kelgan holatda, tilning uchi pastki tishlarga qadalgan suratda, havo oqimining mana shu tirqishdan sirg'alib o'tib, pastki tishlarning qiriga urilib chiqishi natijasida hosil bo'ladi. Mana suratda buni ko'rsatib qo'yilgan. Aynan zaning hosil bo'lishi, hosil bo'lish o'rni strelka bilan ko'rsatilgan va tilning holati, halqumning holati ham suratda ochiq namoyon qilingan. Za undoshi haqida so'zlar ekanmiz, bir qoidani eslab o'tamiz. Undoshlarning talaffuzida tovush paychasi, mana un paychasi bor, fikrdagida joylashgan. Mana shu paychaning ishtiroki qanchalik faol bo'lishi yoki nofaol bo'lishiga ko'ra undosh tovushlar ikki guruhga bo'linadi. Talaffuz paytida tovush paychasi havo oqimiga keskin qarshilik qilib, shuning natijasida ko'proq titrab faol ishtirok etsa, bu undoshlar jarangli undoshlar hisoblanadi. Masalan, za. Za deganda, agar mana qo'l bilan ushlab ham buni anglasa bo'ladi, tuysa bo'ladi, sezsa bo'ladi, qo'l bilan mana shu kekirdagini ushalsa, tovush paychasini tashqaridan ushalib, az, az deyilsa, mana zirillash qo'lga seziladi. Bu o'sha tovush paychasining faol ishtirok etayotganining belgisi hisoblanadi. Bunday undoshlar jarangli undoshlar deyiladi. Arab tilida esa bunday undoshlarni jahr sifatiga ega deb aytiladi. Bu haqda Alloh nasib qilsa yana batafsil to'xtalamiz. Agar nutq paytida, ya'ni undoshning talaffuzida tovush paychasi faol bo'lmay, nofaol bo'lsa, unda paychaning holati kengroq bo'ladi-da, titrash o'ta faol bo'lmaydi. Shuning uchun unda mana shu joyini ushalganda, kekirdagini ushalganda narga muqobil undoshlarda bo'lganidek zirillash hosil bo'lmaydi, sezilmaydi. Misol uchun mana shu za bilan bir joydan chiqadigan sin undoshi. S o'zbek tilidagi s, arab tilidagi sin undoshi. Agar uni aytganda kekirdagini ushlab kursak, mana as, as. Bunda haligi az deganimizdagi zirillash yo'q. Bu demak, nutq paytida tovush paychalarining nofaol harakati hisoblanadi. Bunday undoshlar jarangsiz undoshlar deyiladi. Za undoshi jarangli undoshlardan. U hech qachon jarangsizlashmaydi. O'zbek tilida esa ba'zan jarangsizlash holati bor. Masalan, essiz so'zini odatda essiz qilib silashtirib aytish bor. Arab tilida biz o'rganayotgan hozirgi za undoshi esa hech qachon sirlashmaydi, u doimo jarangli z, az deb pizirloq tarzida aytish kerak. Bu undosh bizning o'zbek tilidagi z undoshidan ko'ra biroz kuchliroq va yana ham demak jarangliroq talaffuz etiladi va aynan o'z mahrajidan hosil bo'lishi kerak. Mana shunda yuqorida aytilgan o'z sifatida, o'z demak to'laqonli z undoshi sifatida hosil bo'ladi. Endi za undoshi ustida mashg'ulot qilishga
o'tamiz. 8-mashq. Z Z Zu Az Iz Uz Raz Zar Zir Zur Ruz Z Z Zu Zara Zura Azru Izru Uzru Urzu Izri Azra'a Izri'i Uzru'u Endi ushbu mashqni yana bir takrorlaymiz biroz chaqonroq suratda. Z Z Zu Az Iz Uz Raz Zar Zir Zur Ruz Z Z Zu Zara Zura Azru Izru Uzru Urzu Izri Azra'a Izri'i Uzru'u Muhterem o'rganuvchimizga bir tavsiyani eslatib o'tmoqchiman. Hozir hamma so'zlarni o'qib beryapmiz, lekin mustaqil mashg'ulot ham kerak. Buning uchun nima qilamiz? Buning uchun birgalikda mashg'ulotdan so'ng harflarni yaxshi tanib olganlikni, talaffuzni yaxshi o'zlashtirganlikni bir qaytadan ko'rish, mustahkamlash uchun mustaqil mashg'ulot qilish kerak. Buning uchun demak, ekranni qotirib qo'yib, mana shu mashqni butun chiqargan holatini qotirib qo'yib, o'shani ustida mustaqil bir o'qib olish, bir qator mashg'ulot qilib olish kerak. Agar yana qayta-qayta mashq qilinsa, yana ham yaxshi. Agar so'zlarni tanishga qiynalinsa, biror bir so'zni o'qishda qiynalinsa, demak, qaytadan eshitib, o'qib berilganini tinglab, yana qaytadan o'zlashtirib, anglab olib, keyin yana ekranni, demak, kadrni qatirgan holatda yana mashq qilinsa, demak, xuddi kitobdan foydalangandek bir yaxshi mashg'ulot bo'ladi. Inshaalloh foydasi juda ham yaxshi bo'ladi. Bu darsda sizga yetkazmoqchi bo'lgan asosiy ma'lumotlarimiz mana shulardan iborat edi. Endi darsga doir topshiriqni e'tiboringizga havola qilamiz. 14-topshiriq. Ro tovushining mahraj va talaffuzini aytib bering. Quyidagi savollarga javob bering. Ro undoshi qaysi sifatiga ko'ra yagona tovush hisoblanadi?
Ro undoshi necha xil talaffuzga ega? Ro tovushi aslida mustali undoshlardanmi yoki mustafillardanmi? Ro tovushi qaysi o'rinlarda yo'g'on, qachon, ingichka aytiladi? Ro nimaning evaziga yo'g'onlik kasb etadi? Z tovushi qayerdan, qanday hosil qilinadi? Z undoshi tovush paychalarining ishtirokiga ko'ra qanday undoshlar turkumiga mansub? Z undoshining o'zbek tilidagi z dan qanday farqi bor? Yana bir narsani ta'kidlab o'tamiz. Ro undoshining yo'g'on talaffuz, ya'ni tafhim qilib o'qilishida ko'pchilik labni ishlatadi. Aur, aur, ro. Labning bu tafhim degan qoidani ijro qilishga hech qanday aloqasi yo'q. Bu faqat tilning orqasini, til orqasining harakati bilan ijro qilinadi. Masalan, aur, aur, aur rahman bu xato. Ar, ar, ir, ar. Mana shunday labning holati ikkalasida ham bir xil bo'ladi. Tilning urilayotgan joyi ham bir, faqat til orqasining harakati bilan ro undoshning yo'g'on va ingichkaligi ta'minlanadi. Alloh subhanahu va taolo bu darsda o'rgangan ilmimizni o'zimiz uchun manfaatli va oson aylasin. Alloh o'zi muvaffaqiyatlar bersin. Assalomu alaykum va rahmatullohi va barakatuh.